Azamat bitta suv quyg'ing kelmaydi. Man vaqtiga ustozimni oyog'iga ham suv quyib turganman. Bil, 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 bil. Ey, Xolmurod. Ovqatni og'zini yop, sovib ketdi. Qara. Bu ham garam, u ham garam. Bu Xolmurodni otini borku, Turmurod qo'ysam bo'lagan vaqtiga. Обед bo'laysi, yomon настроение cha bor, ko'tariladi-da, qarada. Ana nay, bu bo'sh qop tik turmaydi, bilasanmi? Ovqat yeyiladi, avval iqtisod, keyin siyosat. Tushundingmi? Shundoq. Qanaqa osh, qanaqa osh, qanaqa ovqat? Qatiqli osh. Qatiqli osh. Man yoqtirgan. Man ikki kosa ichaman. Oh, ovqatni hididan bor-ku, ey, mast bo'ladi odam. Man buni bitta ta'mchasini ko'rib beray, ha? Qana qanaqa buni rangi ramuni. I? Ovqat qani? Azamat, a bu naqd sho'ragingni naqdi ham yo'q-ku. Yo'q-ku rostdan ham. San yedingmi? Ha? San yedingmi? Yo'q, e. Qani bu ovqat? Qani man qornim och mani. Azamat, qara. Yo'q-ku, ichiga yo'q-ku, bir piyola ham qolmabdi-ku. Ishtaha bilan keluvdim. Ko'tar ish pishingni. Bunaqa qilasan san, naqsh sho'rak qilasan, To'xtang usta bor harakatda siz. Naqsh sho'rak, paqsh sho'rak qilasan. E, nima edi bu? Yo'q-ku bu ichiga. E, eydagasi bugun pul berar ekan, kechki ziyofat qilamiz. Haqman beraman. Ketdi. Серьёзно, pul berar ekan bugun. Ha. Ertaroq aytmaysanmi? Qornim to'q, ketdik ishlayveramiz biza. Ishni qilamiz.